Bo'lsin, o't bo'lmasa g'irt. Assalomu alaykum, dadasi. Salom shodlik, salom g'am, salom xotin, tekin, beminnatgina. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ovqat tayyor o'choqda, mani erim g'irt. Ovqat zevoling. E, bor o'g'lingni chaqir. Eshitmasa baqir. E, mani qornim to'q, chunki arqam kir bo'pti. Buzilibdimi ovqatni ta'mi? E, ovqat qilgan onajoningni. Umrlari uzoq bo'lsin. Ovqatim yoqmasa yemen. Keyin kechqurun yonimga yalinib kelmang. Hamma uxlab bo'ldimi? Bizni xotin qani? O'ldimi? Erim fonar ushadi, baribir ishi tushadi. Shunaqa de, shunaqa. Hozirgi bolalar mana shunaqa.